Uzun PHP dersidagi 36-qism PHP'dagi XML analizisi. İki qismida belgilangan expert analizisi PHP'da XML hujjatni bir taraf qilishni amalga oshirdi. XMLda sonliq uchurga izoh beramiz. U sonliq uchurning qurilmasini izohlab berdi. XMLda oldin belgilangan xat kuchi yo'q. Biz o'zimizning xat kuchini ishlatamiz. Expert hodisa asosida qurilgan analiz usuli hisoblandi. XML expert analizisi PHP'da bor bo'lib, ayrim qochalash hojatsiz. Masalan, biz bu oddiy bo'lgan amaliy misolni ko'rsak, bu bir XML hujjati, buningki nomi test, kengaytirilgan nomi ticket XML bo'ldi. Biz buningki mana oldida buningga bir bayonot e'lon qilayotgandan keyin buni node degan bir qiymatniki ichiga oldik. Bu node'niki ichidagi uchurlar hamma yerda mana bu to deganimiz George, from deganimiz John, heading deganimiz maqomat, body deganimiz maqomat bo'ldi. Andan keyin biz mana bu PHP uchur orqali bu yerda mana funksiya orqali buningdagi ama şu XML hujjatidagi uchurlarni bu yerda o'qib chiqdik. Masalan, bu yerda fopen XML hujjatini echish, uchurlarni o'qish degandek. Uchurlarni o'qib oxirida chiqarib berish, natijasini chiqarib beradi degan natijada bu yerda masalan mana node degan ma uchur, undan keyin qurtashlisin, undan keyin to qiymati, from qiymati, heading qiymati qatorliqlarni bir-bir ko'rsatib bersin degan buyruqlar orqali oxirida ijro qilsak, demak, bu yerdagi XML hujjatiniki ma uchurlarni bizga ma PHP hujjat orqali ma'qul holatda ko'rsatib berdi.